Lasettiga qiziqqanlar bo'lsa, mana yana bitta Lasetti, 30 foizcha краска si bor ekan, 400 000 atrofida yurgan deyishyapti. Holatlarini bitta ko'rsataman. Ichlari zo'r turibdi, чехол полик lari bor, xudo xohlasa, hamma yog'i zo'r, gazlari ham bor ekan. Moshina потолок larini ham qilib qo'yishgan, moshinani holati zo'r, anaqa urinib ketmagan, hamma yoqlarini qilib qo'yishgan. 30 foizcha краска si bor deyishyapti, yurgani 400 000 atrofida, noma'lum deyishyapti. А так 400 000 atrofida moshina yurgan deyapti. Kapotini mana ochib ko'ramiz, kapotini hamma yog'ida gaz pazlari bor ekan. Ha, bank ham qilib beraveramiz deyishyapti. 1700, 1800 puli bo'lsa, bank ham qilib beraveramiz deyishyapti. 1.6 motor, 1.6 motor, metanlari bor, 4700 deyishyapti. Kelsalaring, ustida yana tortishib ko'rsalaringiz bo'ladi. Lasettini holati zo'r, xudo xohlasa, o'sha легендарный 1.6 motor, ballonlarini holatlari ham yaxshi ekan. Kimga Lasetti qiziq bo'lsa, nomerlari 91 671 54 54.